Chapqar boshladik. Kimlar aka bular? Kimniki? Egalari yo'q ekan. Asaka bozori. Bular kimda? Bular egasi yo'q bularni? Kimdan ekan bular? Gapirib olor, egasi. Narxlar so'rab, nomerini olib qo'yamiz. Ha, Dollardan deyapti. 100 dollardan deyapti. Ha. Yo'q, hali egasi bo'lsa yaxshi, egasi bo'lmasa nimani da o'zim olib qo'yaman-da. Kaptarni bizni tushuncha berib ketaverasiz bundan ishga. Ko'rgan odamga ham qiziq bo'ladi. Narxini aytib ketsin. Sizlar qaysi bu yerda? Hamma tepadagi. Juvonlar mana juvonlar. Juda go'zal chiqyapman juvonlar. Necha pul deyapsiz aka? 700 dollar. Aytab yozda 19 dahshat turibman. Telefon nomeri aka? 93 87 71 72. Go'zal chiqyapti. Bular kimdan tosh qizillar? 2 million deyapti. 2 million deyapti tosh qizillarni. Mana tomondan olib qo'yamiz, yetmayapti o'zi. Egasi yo'q ekan. Bularni egasi yo'q ekan, go'zal narsalar ekan bular. Bularmi bular? Pulasiz bo'laveradi. Juvonlar tayyor qo'yib Modami? Modami? Nar ekan. Nar ekan. Necha pul deyapsiz aka? 100 dollar kelishadi, kami bor. Uyda ham bor, vaqtda. Uyda ham bor-da. Nomeringiz aka? 93 93 84 00 Aloqaga chiqaverasizlar degan. Qo'sh qizillardan faoliyati. Moda boqqanmi? Yo'q. Moda tuxumini qo'yib oldi birinchi tuxumlar. Tayyor ishlashga javob. Nar deyapti, o'sha ochib chiqib. Bola boqdi. 2 million deyapti, egasi yo'q ekan. Kimdan aka? Sher aka sizdanmi? Sher akam qushlar. Narxlar aka? 500 mingdan yengil do'lar. 500 mingdan yengil. Bugun mana. Pastlar emas sizdan ha? Sher akamga aloqaga chiqaverasizlar, nomerini olamiz, so'raverasizlar qo'yaman. Bu ikkovi sizniki katta edi? Telefon nomeri Sher aka? 99lik 430 85 55. Sher akamga aloqaga chiqaverasizlar, narxlarni so'raverasizlar. To'xtab turasiz. Bu kimdan aka? Sizdanmi aka bular? Narxlar qanaqa aka? 1.5 milliondan kami bor bular. 1.5 milliondan. A shunda sizga bo'ladimi? Bular baho beraverasizlar, men ta'rif bermayman gaplarga. İnsan uchun bilib yozib yuboryapti kommentariyada. 1.5 milliondan tanlab olasizlar. Bu ham sizdanmi aka tepada? Bular nechi pul aka? 300 dollar. Telefon nomerimi? Telefon nomeringiz aka? 99lik 367 98 11 akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Qizil hakalar sizdanmi aka? Qizil. Nechi puldan aka bular aka? 2 million. 500 ming so'm, 500 ming so'm. Telefon nomeringiz aka? 95lik. 659 97 0 akamiz yo'lga qo'yasiz, qo'rasizlar. Ha. Bu siznikimi bular? Narxlari? Moda 100 dollar. 100 dollar. Nar 1 million. Nar 1 million. Ola jup. Jup 1 million. 1 million. Nomeringiz? Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik 388 40 57. 57. Kimdan algan bular? Sizlarmi aytdi bular? Narxlari? Har xil bu yerda gaplar. 1 million 900 moda. Moda Bitta bir nar bor, hammasi O aka nar ha? Ha, bitta o'sha nar bor. Narda 200 dollar deyapti. 200 dollar deyapti. Juvona modasi ham chiroyli, ha. Figurasini qaranglar. Juvonalar bor mana, baland, stoykali. Figurali. Chiroyli chiqdi mashinalar. Bitta go'zal chiqibdi. Bular narxlari qanaqa juvonalar? Bular 100 dollardan 100 deyapti. dollar. Juvonalar. Sevzor dollari. Aka tayyor siznikimi? Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 244 79 78. 79 78. Akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Bular narxlari qanaqa ekan aka? 300 dollar. 300 dollar. Bu moda ekan bu, ha? 200 dollar. Go'zal ekan mana shu moda. 200 dollar ekan moda. Qo'sholar 1 million. Qo'shtoqlar 1 million. Mana shu 1,5 million. 1,5 million. Nomeringiz aka? 99lik. 99lik. 510 510 73 95. 73 95. Sochli egasi chaptar olyapti yo'g'on. Telegram kanalida ham Ahmadjon o'zilar chiqadi. Telegramda ham oson oladi. Bular kimdan aka? Sizlarmi aka? Bu so'zlar sizlar, so'zlar, so'zlar ko'rdik. Narxlari qanaqa so'zlardi? 1,5 milliondan 500 minggacha. Ha, buchi? Bu ham 1,5 million. Chinlar, chinnilar. Ular ham 1,5 millionda. Oqlarchi? 800 mingga beramiz. 800 ming beramiz. Nomer aytib oling. 91lik 603 99 94. Akamiz aloqaga chiqamiz. Bu pastda hakim, o'rtoq akam. O'rtoq akam. Hakkasi toza hakkasi. Eski urug' qora hakkalar. Nechi pul deyapsiz narxini? 400 ming. 400 ming. Nomeringizni aytib oling. 99lik. 904 73 55. Kaplar uchadi, modasi o'lib qoldi. Tamam, shu hakkalar. Bu sochlar kimdan ekan? Sizlarmi aka bular? Sochlar nechi pul deyapsiz aka? Bilmayman, sochlar. 700 ming qilishyapti. 700 ming qilishyapti. 750 ming berishdi. Aka nomeringizni aytib oling. Bozorni bersin. Yaxshimiki? Sog'lommi? Bular kimdan ekan sizlarmi? Olib ko'raymi? Narxlarni aytib oling. Umuman aytavering, o'ttiz bitta narx sotilayotgan narxlarni aytavering. Buni Mallavosh. Ha. Qizil hakkalar. Qora. Qora 500 ming. Bu qo'shnichi. Nomeringizni aytib oling. To'qson yettilik. 918 71 09. Nodir akam olgan qushlarni olib juvonasi bor degan chiroyli. Iloji bo'lsa qo'ng'ochani bosib tutsa bo'lib ko'ringlar. Ahmadjon aka, bular sizdanmi hammasi? Yo'q, hali hozir keldi, hozir keladi. Bularchi? Bu ham shu. Narxlari qanaqa aytyapti bularni? Narxlarini qanaqa aytyapti? 100 dollardan deyapti. Kami bor ekan. Kami bor ekan. O'zi qushlarni ayting, so'chlari nechi pul jupi? Sochlari jupi mana ular 400 ming so'm. 400 ming so'm. Mana u 300 ming so'm. 300 ming so'm. Mana unisi aka 600 ming so'm. 600 ming so'm. Nar ekan u, ha? Bu nar. Qo'shtiqlar. Qo'shtiqlar 700 ming ekan. 700 ming so'm. Na oxirlar. Bu narimizga 500 ming deyapti. 500 ming. Nomeringizni aytib oling, Mahmud aka. Nomeringizni ayting. Ha, nomer 94lik. 94lik. 305 305 57 00. 57 00. Olaymi? Qushlaringiz bormi? Olavering, olavering. Chillar. Chillar narxi qanaqa ekan? Qancha? Bo'ladi. Jupmi aka? Berasiz 500 mingdan. 500 mingdan. Oqvochlar jupi soch bilan ikkovi 1 million. 1 million oqvochlar. Bular sizga tan, bular sizlarmi? Bitta nomer olamiz hammasiga. Hozir akadan so'rab olasizlar narxlarini. Otalar chiroyli ekan. Nomeringiz aka? 88 88 257 257 84 00 akaga aloqaga chiqaverasizlar. Qushlar chiroyli ekan. Egasi yo'q ekan, oladi. Sizdan bular? So'chlar qanaqa ekan jupiga? 100 dollar. Ama juvonlarchi? 500 ming jupiga. Bular uchiryapsizmi tushgan joylarda? Nomeringiz? Assalomu alaykum. Aka, uchga qo'yib ko'raymi aka? Necha puldan chiqdi bular aka? 1 million. Ha, uchlar bular, bular. So'chlarchi aka? 1.5. 1.5 million. 1.5 jupiga, kami bor. Telefon nomeringiz aka? 91. 91. 884 884 17 07. 17 07. Farg'ona gaplar. Farg'onani qushlar ekan. Chiroyli ekan. Bularmi? Bular narxi qanaqa? 1 million ekan bular g'oshlar. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Bu sizdanmidi bular aka? So'chlar narxini ayting aka. So'chlar 500 ming, 400 ming. 500 ming, 400 mingdan. Uchyapti bular. O'sha Oldin uchgani. Nomeringiz, telefon nomeringiz aka? Yo'q, nomeri. Bu kimdan bu? Bu ham mendan. O siz ham sizdanmi? Ha, sizlar 300 ming. Ularni jupi 1.5 million. Ya, aka nomeringizni bering, sizga so'raganlar bor. Aka kommentariyada telefon olib ketsalar aka. Chiroyli narsa ekan, sizga nomerini berman. Qaysini aka? So'chdimi? Ko'kcha ko'ring, ko'kcha. Ikkoviga bittasiga beryapsizlarmi bochiligi? Ko'kcha odam. Men bermayapman. Ay Ibrohim aka. Tokalardan. Assalomu alaykum aka. Bular jufi qanaqa bo'lyapti aka? Necha pul deyapsiz bularni? Juvonalar 400 mingdan. Juvonalar 1 million kami bor. Telefon nomeringiz aka? 97 39 42 50 97 39 42 50 aka chiqaverasizlar. Bular sizdanmi bular? Aka necha puldan bular chumalar aka? 100 mingdan. Shuni olib uchiraman deganlar mana. Telefon nomeringiz aka? Sakson sakkizlik. 235 26 26. Sog' bo'lsin. Ikkami? Ha. Bular buni qo'yamiz. Nima kamera? Buni bu sizdanmi aka bular? Egasi yo'q mashina. Joylar sog' bo'lsin. Obzorda kamchilik bo'ladigan bo'lsa uzr olmam minnatda. Qo'ldan kelgancha xizmat qilyapmiz. Bedana so'ragan akalarimiz hozir bedanaga o'tib qo'yib bedanani tinday obzor qilib qo'yamiz. Shu ko'rayotganlar iltimos bilan dash bosib, подписка bilan qo'ng'iroqlarni bosib ko'ringlar. Mana bedana so'raganlar bedana obzor qilib qo'yamiz. Bedana nechi pul ekan tog'a? Nechi puldan deyapsiz bedanalar tog'a? YouTube'da so'raganlar bor-da. Nechi puldan deyapsiz bedana? Sayrayotganlar, sar sho'x sayragan. 200 ming so'mdan 500 minggacha. 200 ming so'mdan 500 ming so'mgacha ekan. Qanaqa, qanaqa? Bittasi bo'lak. Ha, nima degani u? Italiya. Italyan degani bor ekan. Ularni qanaqa narx? 200 dollar. Qani u qaysi katta nimada u? Ko'rsatib berasizmi? O birinchi olgan ikkita video. O, nima narigimi? Nasıl şu İtalya degan narsa sayrayotgan mana. Mana shu İtalya degan ekan. 200 dollardan ekan. Degani ham puli ko'p. Buni sayra o'zimizniki bu. Telefon nomer berasizlarmi? Atilla. Nechilik nomeringiz? 90lik. 90lik. 959 959 20 04. Bedana so'raganlar aka aloqaga chiqaveradi. Tancha joylar sog' bo'lsin. Mana bozor avjida. Tancha joylar sog' bo'lsin hammanglar, ishinglarga omad.